Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab Osiyo Chempionlar Ligasi, Shukurov to'liq o'ynagan bahsda Sharja mag'lubiyatga uchradi. Shota Arveladze hozirgi tarkibdagi yigitlar bilan bu turnirda uzoqroqqa bora olishimiz kerak. Messi Ispaniya chempionatidagi dastlabki o'yinlarni o'tkazib yuborishi mumkin. Zarruf Adashevning UFC'dagi ikkinchi jangi sanasi va raqibi ma'lum. Xushxabar, Bundesliga o'yinlari muxlislar bilan o'tkaziladi. Qudratulla Abduqahhorovning chempionlik jangiga oz qoldi. U esa hali ham Toshkentda. Muammo nimada? AQSh prezidenti sayyoramizning eng kuchli MMA jangchisi kimligini aytdi. WBC reytingi Madrimov va Mahamadjonov ko'tarildi. Abdug'ofurov esa Osiyo Chempionlar Ligasi, Shukurov to'liq o'ynagan bahsda Sharja mag'lubiyatga uchradi. Musobaqaning 3-chi tur doirasida o'tgan C guruhidagi Al-Duhayl Sharja bahsi o'z yakuniga yetdi. O'yinda hisob 1-chi taym oxirlarida qatarliklar forvardi Al-Moiz Ali tomonidan ochildi. 2-chi bo'lim boshida himoyachi Ramin Rezayan oradagi farqni 2-taga oshirdi. 58-chi daqiqada Sharjaning braziliyalik legioneri Igor Karanada penaltini aniq amalga oshirib hisobni qisqartirdi. Amirliklari safida Otabek Shukurov asosiy tarkibda maydonga tushib to'liq harakat qildi va 28-chi daqiqada hakam tomonidan ogohlantirildi. Sharja 4-chi turni 18 sentyabr kuni aynan bugungi raqibi Al-Duhayl'ga qarshi o'tkazadi. Shota Arveladze hozirgi tarkibdagi yigitlar bilan bu turnirda uzoqroqqa bora olishimiz kerak. Osiyo Chempionlar Ligasi 4-chi turdan o'rin olgan Paxtakor Al-Hilol uchrashuvidan oldingi matbuot anjumanida Shota Arveladze va Jaloliddin Masharipov ishtirok etdi. Bu o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rishga harakat qildik. Ko'proq dam olgan holatda futbolchilarni sog'ligini o'ylab mashg'ulotlarni olib bordik. Bugun yana bir mashg'ulot o'tkazamiz. Har 3 kunda bo'ladigan o'yinlarda taqvim grafigi bir xil bo'ladi. Tiklanishga va o'yinga munosib hozirlik ko'rishga e'tibor berdik, deydi Shota Arveladze. Birinchi bahsda qiziqarli o'yin ko'rsatdik deb o'ylayman. Al-Hilol bilan o'tgan o'yindagi mag'lubiyatdan so'ng jamoadagi futbolchilarda o'zlariga bo'lgan kuch va ishonch ortdi. Ertaga ham qiziqarli o'yin bo'ladi deb o'ylayman. Yigitlar uchrashuvga tayyor. Al-Hilol ham yaxshi shakllangan jamoa ekanligi ma'lum. Bejiz raqibimiz musobaqaning amaldagi g'olibi emas. Kichik xatolarning ustida ishlab, ertangi o'yinga yaxshi hozirlik ko'rdik. Mana shunday sharoitda futbol o'ynab nimadir o'rganib xulosa chiqarish mumkin. Men yigitlarimga ishonaman. Ular hujumkor futbol ko'rsatib, kerakli natijaga erisha olishadi. Umid qilamanki, bizni yaxshi o'yinlarimiz qolgan 3-ta o'yinda emas, balki guruhdan keyingi bahslarda ham davom etadi, deya so'zlarini yakunlagan Shota Arveladze. Messi Ispaniya chempionatidagi dastlabki o'yinlarni o'tkazib yuborishi mumkin. Barselona yetakchisi Lionel Messi Ispaniya chempionatining 2020-2021 yilgi mavsum 3-ta tur o'yinlarini o'tkazib yuborishi mumkin. Argentina terma jamoasi murabbiylar shtabi o'yinchini Qatarda bo'lib o'tadigan Jahon chempionati 2022 o'yinlari uchun saralashning dastlabki o'yinlariga chaqirmoqchi. Agar Messi milliy terma jamoaga chaqiruv olsa, u holda Argentinaga saralash o'yinlari boshlanishidan 2 hafta oldin borishiga to'g'ri keladi. Shunday ekan, hujumchi Barselonaning Villarreal, Celta va Sevillaga qarshi o'yinlarini o'tkazib yuborishi mumkin. Zarruh Adashevning UFC'dagi ikkinchi jangi sanasi va raqibi ma'lum. Kecha saytimizda hamyurtimiz Zarruh Adashevning o'zi istiqomat qiladigan Nyu-York shahridan Las-Vegasga kelgani va mashg'ulotlarni boshlagani haqida xabar bergandik. UFC promotioni Zarruh Adashevning ikkinchi jangi uchun raqib va jang sanasini e'lon qildi. Yurtdoshimiz 14 noyabr kuni aynan Las-Vegasda o'zining UFC'dagi ikkinchi jangini o'tkazadi. U UFC Fight Night turnirida amerikalik Jeff Malinaga qarshi oktagonga ko'tariladi. Xushxabar, Bundesliga o'yinlari muxlislar bilan o'tkaziladi. Nemis jamoalari o'z uy uchrashuvlariga muxlislarni kiritishi mumkin. Lekin yaqinlashib kelayotgan mavsum startidan stadion umumiy sig'imining 20% ga qadar bo'lgan o'rniga muxlislarni kiritishga ruxsat beradi. Bunday norma oktyabr oyi so'ngiga qadar davom etadi. Xabarlarga qaraganda, keyinchalik Bundesliga o'yinlariga tushadigan muxlislar sonini oshirish haqida qaror qabul qilinishi mumkin. Ma'lumot uchun, Bundesligada yangi mavsum 18 sentyabrda start oladi. Qudratulla Abduqahhorovning chempionlik jangiga oz qoldi. U esa hali ham Toshkentda. Muammo nimada? Xabaringiz bor, professional bokschimiz Qudratulla Abduqahhorov 10 oktyabr kuni IBF interim kamari uchun rossiyalik Sergey Lipinskga qarshi jang o'tkazishi lozim.
Ammo jangga qadar 25 kun vaqt qolgan bo'lsa-da, bokschimiz hozirda Toshkent shahrida mashg'ulotlar olib bormoqda. Yaxshi bilasiz, AQSh umuman boshqa mintaqa. Ushbu mamlakat iqlimi ham bizdan farq qiladi. Mana shunday muhim jang oldidan bokschi ertaroq AQShga borib, vaziyatga iqlimga moslashgani lozim bo'lardi. Olamsport.com sayti muxbiri ushbu holat yuzasidan bokschimiz bilan bog'landi. Ayni paytda Toshkent shahrida mashg'ulotlar o'tkazmoqdaman. Shu 2-3 kun ichida viza masalasi hal bo'lsa, bo'ldi. Aks holda jang noyabr oyiga suriladi. Bu borada Top Rank kompaniyasiga ham ma'lum qilingan. 2-3 kun ichida AQSh elchixonasi ochilib, viza olsak, okean ortiga jo'nab ketaman. Bo'lmasam, jangim noyabr oyiga suriladi, deydi Qudratulla Abduqahhorov. AQSh prezidenti sayyoramizning eng kuchli MMA jangchisi kimligini aytdi. AQSh prezidenti Donald Tramp Xabib Nurmagomedovni sayyoramizning eng kuchli jangchisi deya hisoblashini ma'lum qildi. Shuningdek, Oq uy rahbari Xabib va Geji o'rtasidagi jangni ko'rishga va'da bergan. Geji sayyoramizning eng kuchli jangchisiga qarshi bahs olib boradi. Justin Xabibni nokaut qilishga va'da berdi. Bu jang albatta qiziqarli bo'ladi. Turnir prezidentlik saylovi vaqtida bo'ladi, lekin men bu jangni ko'rishga vaqt topaman, deydi Donald Tramp. Eslatib o'tamiz, Xabib va Geji o'rtasidagi jang 24-oktyabr kuni Abu Dabi shahrida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. WBC reytingi Madrimov va Mahamadjonov ko'tarildi. Abdug'ofurov esa butun jahon boks uyushmasi WBC sentyabr oyi uchun bokschilarning yangilangan reytingini e'lon qildi. WBC boshqa tashkilotlardan farqli ravishda kuchli 15 bokschini emas, 40 nafar charm qo'lqop ustasini e'lon qildi. Kuni kecha e'lon qilingan reytingdan 8 nafar o'zbekistonlik bokschi o'rin olgan. Birinchi o'ta yengil vazn toifasida -48.9 kg Hasanboy Do'smatov avvalgi oydagi kabi 32-chi pog'onadan joy olgan. Birinchi yarim o'rta vazn toifasida -63.5 kg 3 nafar vakilimiz WBC reytingida top 40 dan joy olgan. Shohjahon Ergashev WBC reytingida 24-chi pog'onadan joy olgan bo'lsa, yana bir charm qo'lqop ustamiz Anvar Turopov 39-chi o'rindan joylashgan. Taniqli bokschi Shahram G'iyosov esa 40-chi o'rinni egallab turibdi. Birinchi o'rta vazn toifasida -69.8 kg. Ayni paytda WBA Intercontinental chempionlik kamari sohibi bo'lib turgan charm qo'lqop ustamiz Isroil Madrimov yangilangan reytingning 22-chi pog'onasiga ko'tarilib olgan. Ushbu vaznda bir necha kun oldin Moskva shahrida jang o'tkazib, WBC 100 kamarini qo'lga kiritgan Ravshan Mahamadjonov 40-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Ikkinchi o'rta vazn toifasidagi Azizbek Abdug'ofurov -76.2 kg ikkinchi o'rindan 6-chi o'ringa pastlagan. Eslatib o'tamiz, Azizbek ayni paytda WBC Silver kamari sohibi ham hisoblanadi. Mazkur vaznda shuningdek Bektemir Meliqo'ziyev 39-chi pog'onadan 37-chi o'ringa ko'tarilgan. Bizda hozircha shu qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting.